Xo'jayinim tayyorlanib turinglar, bir joyga boraman sizlarni dedilar va keldilar. Ancha kutdik, shundan keyin keldilar va yo'llariga shunaqa intizor bo'ldik. Farzandlarim va nihoyat kelib bizni olib ketdilar va ancha yurdik. Qayerga ketyapmiz desam, Fedab ochilgan ekan, yangi o'sha yoqqa olib boray deb Termizga olib kelyapman sizlar dedi va rosa xursand bo'ldim. O'zi borib Fedab farzandlarini juda ham yaxshi ko'raman o'zim. Shunga xursand bo'lib ketdik. Bordik, xursand bo'lib, lekin juda ham odam ko'p. Ochirt onlayn zakaz ekan. Agar Avtoyankaga zakaz urmoqchi bo'lsa, obslugasi bor ekan. Shuning uchun onlayn qila qoling deb o'zlari tavsiya qilishdi, lekin u zakaz bersangiz ham 1 soatda zakazingiz tayyor bo'lar ekan. Biz 548-zakaz edik, lekin yo'q, 1 soat kutmadik. Uzoq 20 minut kutdik shekilli. Fedab xodimlari juda ham e'tiborli ekan. Biz ko'p kutib qolganimiz uchun bizga vaucher berishdi. Keyingi kelishlaringizda tekinga ovqatlanib ketsangiz bo'ladi deb juda ham xursand bo'ldik va yana kutishni davom etdik. Oilamiz bilan maza qilib o'ynadik, yig'lashdik. O'g'limiz shumtakaroq ko'chaga chiqardim. Ko'madi, keyin yana kutishni davom etdik. Xo'jayinim esa jahllari chiqib turadi, ovutishga harakat qildim. Yoqda o'tdim, bu yoqlarda o'tdim. Xullas jahllardan chiqishga harakat qildim. Va nihoyat fasudlarimiz keldi, ovqatlanib bo'ldik, qorin to'ydi, jahl ham ketdi. Men yana nimadir yegim keldi, shirinlik, keyin tortga boraylik, Aziza kekami yoki boshqagami. Sebastian cheesecake'dan yegim keldi. Lekin ne ko'z bilan ko'rayki, Aziza kekda yo'q ekan cheesecake va boshqasiga ham bordik, u yoqda ham yo'q ekan cheesecake. Xullas, dadajon sizga baribir Denodan olib berar ekansiz cheesecake dedim. Bu yoqda markazda hamma anaqalarimiz bor ekan, o'zi Denoda bor, Deno Flyers, yana boshqa gul do'konlari, tanish do'konlarimiz bor ekan. Hammasini videoga oldim. Xullas, maza qilib aylandik. Qaytishimizda bolalar bilan Mustaroga bordik, keyin korzinkaga kirdik, uyga ro'zg'orlik qildik. Ham kechga ko'chada sayr qildik, bolalar rosa ham xursand bo'ldi. Korzinkada qorbobo, qorqizlar bilan bolalarni ham rasmga tushirishga o'rgatdim. Xullas, maza qilib aylandik. Sizlarga ham kelishlaringni tavsiya qilaman. Fedab juda ham zo'r, faqat biz borgan vaqtda yangi ochilish bo'lganligi uchun odam juda ham ko'p, lekin boshqa vaqt kelsangiz maza qilib ovqatlanib, aylanib ketasizlar. Termiz ham juda ham chiroyli shahar bo'libdi oldingidan.